Bismillahirrahmanirrahim. Ummatul Ahkom kitobining sharhi Taysirul Allomni o'qiyotgandik. Bugun ikkinchi dars niyat haqidagi hadisni boshladik o'tgan darsda. Niyat har bir amalda niyat bilan bo'lishligi haqida. Umar radhiyallohu anhudan kelgan mashhur hadis innal amal bin niyat hadisini sharhida davom etyapmiz. O'tgan darsda g'oribul hadis, ya'ni hadisdagi lafzlar shunchaki sharhlandi, endi umumiy ma'no haqida ijmoli, ya'ni umumiy bir ma'no haqida tushuncha beradi. Hada hadisun azimun va qoidatun jalilatun min qawaidil islam. Bu hadis, ya'ni innamal amal bin niyat hadisi, amallar niyat bilan bo'ladi degan hadis, bir buyuk bir hadis. Islom qoidalaridan bitta qoida bu. Bu sahih bir qiyosdir amallarni o'lchashlik uchun. Ya'ni o'zi amalni masalan e'tiborga olinish, olinmasligidan tortib, keyin uni darajasi bor-ku amalda. Hammasi shu niyat bilan bo'ladi. O'zi u amal hisoblanadimi yo'qmi? Uning uchun ham o'zi niyat bo'lishi kerak. Xo'p, amal hisoblangan taqdirda ham keyin qay darajada katta amal hisoblanadi? U ham niyatga qarab bo'ladi. Hamma narsa shu qalbdagi niyat hal qilyapti, ya'ni. Innamal amal bin niyat degani shu o'zi. Mana aytyapti, tushunadi. Min haysul qabuli va adami. Amal o'zi qabul bo'ladimi yo'qmi? Niyat bilan bo'ladi shu. Xo'p, qabul bo'lgan taqdirda ham savobi ko'p yoki kamligi jihatdan ham deyapti. Men haysu kasrati savob va xillati. U ham nima bilan bo'ladi? Niyat bilan bo'ladi. Ya'ni o'sha qalbdagi unga bo'lgan irodani quvvat yoki zaifligiga qarab bo'ladi. Shundan ko'rinib turibdiki, o'zi amalni qalb qiladi aslida. Jasad uni tasdiqlaydi xolos. Amalda asli nima qiladi? Amalda asli qalb qiladi. Jasad o'shani tasdiqlab beradi. Bo'lmasam hamma aytaveradi o'zicha da'vo qilib, men ham qilaman, men ham qilaman deb. Qani o'sha ko'rsatish shu amalingda shuni deganda amalda o'sha qalbdagi narsani tasdiqlab beradi xolos. Bu gapni tasdig'i Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari, haligi zino haqida gapirganlar, ko'z zino qiladi, uniki qarash, quloq eshitish, qo'lniki ushlash, qalb ishtaha qiladi deb turib, oxirida nima? Farz esa shuni tasdiqlab beradi yoki yolg'onligini isbotlab beradi deganlar. Al-farj yusaddiqu zalik aw yukazzibuhu degan. Demak, hargi qalbdagi ishtaha mana zinoga bo'lgan xohishdi. Shuni avrat u nima qilib beryapti? Tasdiqlab beryapti xolos. U haqiqiy zinoni aslida o'sha qalb qilyapti degan. Farz uni tasdiqlab beryapti xolos. Haqiqiy qilar ekan mana bu. Yoki qilmas ekan. Yusaddiqu zalik aw yukazzibuhu degani shu. Aslida u qalb o'shani ishtaha qilib o'tirganda o'zi o'sha zino degan narsa borligiga alomat, faqat amallar tasdiqlab beryapti. Boshqa amallarda ham xuddi shunday. Qalb o'zi amalni qiladi, uni mana bu a'zolar esa bir tasdiqlab beradi xolos. Shunga qarab savobi kam yoki ko'payib ketaveradi keyin. Fa inna nabiy sollallohu alayhi vasallam yuxbiru anna madarul amal ala niyat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar qilyaptilarki, amallar doirasi niyatga bog'langan. Shu hal qiladi ya'ni. Fa in kanat an-niyyatu solihatan wal 'amalu khalisan li wajhillahi ta'ala fal 'amalu maqbulun wa in kana ghayru dhalik fal 'amalu mardudun. Agar niyat solih bo'lsa, amal Allohning yuzi uchun xolis bo'lsa, amal maqbul bo'ladi. Agar boshqacha bo'lsa, amal rad qilinadi. Chunki Alloh azza va jalla mana hadisda keldi, aghna shuraka ya'ni shirk dedi. Alloh shiriklarni shirkdan eng behojatidir. Ya'ni Allohga qalbda bir necha xohishlar bilan qilingan amal kerak emas degani. Qalbda bir necha narsani istab turib qilingan amal Allohga, ya'ni shiriklar qilib qilingan amal unaqa amal kerak emas dedi. O'shani nima hal qilyapti? Niyat hal qilyapti. Summa daraba sallallohu alayhi vasallam masalan yuwaddihu hadhihi alqa'idata aljalilata bil hijra. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin mana shu misol keltirdilar, bu qoidaga, buyuk bir qoidaga hijratni misol qildi. Ya'ni niyatga qarab qanday qilib bir ishni qilgan uch xil odam ajri yoki gunohi boshqacha darajaga chiqyapti niyatga qarab, ya'ni bir xil ishni qilgan hammasi hijrat qilgan. Kimdir dunyoga, kimdir xotinga hijrat, kimdir oxiratga hijrat. Bir xil amalni qilgan hammasi, kerak bo'lsa bir xil mashaqqat ham chekkan. Xotinga hijrat qilgan ham o'sha mashaqqatni chekkan, dunyoga hijrat qilgan ham o'sha mashaqqatni chekkan, ilmga hijrat qilgan ham
islom uchun hijrat qilgan ham o'sha mashaqqatni chekkan. Hammasi bir xil amal, bir xil mashaqqat chekkan. Lekin osmon va yerchalik ularni natijasida farq bor. Shuni hozir Rasululloh hijratda niyatga bir misol qilib keltirdilar. Faman hajaro min biladi al-shirki ibtigo'a thawabillah va talaban lil-qurbi minan nabiy sollallohu alayhi va ta'allumi shari'a fa hijratuhu fi sabilillah wallohu yusnihi 'alayha. Kim shirk diyoridan Allohning savobini istab chiqsa hijrat qilib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bir yaqinlashish uchun va shariatni ta'limi uchun chiqsa, ana uning hijratini Alloh yo'lida Alloh unga sano aytdi, maqtov aytdi. Yani va man kana hijratuhu li ghoradin min aghrodid dunya, kimning hijrati dunyo g'arazlaridan bir maqsad uchun bo'lsa unga savob yo'q dedi. Agar masjidga bo'lsa kerak bo'lsa jazo bor endi, kuyib yongan qoladi xolos, jazo bor kerak bo'lsa endi unga. Va niyya tumayyizul ibadata anil adat, demak niyat mana ibodatni odatdan ajratib beryapti hamma sohada, ya'ni ibodatni odatdan ajratib beryapti. Shu nima? Niyat. Hop, masalan bunga misol keltiryapti, g'usul. Janobatdan agar g'usul qilishni qasd qilsangiz, ibodat bu, siz Alloh buyurgani uchun qilyapsiz shuni. Va nazofat uchun ham, oddiy bir salqinlash uchun ham gohida g'usul qilish iroda qilinadi. U iroda bil nazofa va tabarrud deb yakuna ad. Unda bir oddiy odat bo'ladi. Ikkita odam bir xil amal qilyapti, ikkalasi ham g'usul qilyapti. Kimdir salqinlash uchun g'usul qilyapti, kimdir yo'q, shariat buyurgan menga shu janobatdan g'usul qilishim kerak deb g'usul qilyapti. Bu narsa nima? Ibodatga aylanyapti. Ana shu hamma hayot sohasida qo'llanishligi kerak insonga. Shuni qo'llasa insonni yurgani turgani ibodatga aylanadi. Hatto shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, mana odam bir oddiy xotinini og'ziga bir ovqat solib qo'yishligi ham, shu ham kerak bo'lsa ibodat, sadaqa dedilar. Buni inson masalan bir o'zi nafsi uchun ham qiladi-ku. Ya'ni inson o'zi bir shunchaki ko'ngilxushlik uchun, o'yin uchun bu narsani qiladi. Lekin shunga endi ibodat niyatini qo'shsa, o'sha ham ibodat dedi. Shuning uchun ham haligi salaflardan kelgan u, inni la ahtasibu navmati kama ahtasibu qawmati degan. Men kechasi turib qiyomillayl qilishimda qanchalik ajr umid qilsam, uxlashimda ham xuddi shunday ajr umid qilaman degan. Bir xil ikkita ibodat, ikkalasini ham ibodat deb bilaman degan. Turib kechasi namoz o'qishingizni mana ibodat deb bilasizmi? Uxlashimda ham xuddi shunday ibodat deb bilaman degan. Qanaqa qilib uxlash ham ibodat bo'ladi desa, chunki o'sha yuqoridagi ihtisob degan narsa bor, ya'ni shuni ortidan ham ajr shariatda istash. Ya'ni uxlash shunchaki hordiq uchun uxlamaydi u. Amal qilib ertaga turamanda, shu amal qilishga quvvat kerak deb uxlaydi. O'sha uxlashi ham endi uni ajr deb yoziladi, men umid qilaman deyapti. O'sha umidi uni ana shu ajrga aylantirib beradi, oddiy uxlaganini ham. Ana bu shuning uchun yuqoridagi hadis katta bir hadis. Hop, vali niyati fi shar'i bahsan. Niyatni shariatda ikki bahsi bor. Ya'ni o'zi niyat nima degan masalada ikki xil o'rni bor niyatda. Birinchisi amalni yolg'iz Allohga xolis qilish. Bu eng yuqori ma'no. Ya'ni Allohga bir amalini xolis qilishi bu eng yuqori ma'no, o'sha niyat o'zi shu. Buni tavhid va sirat va suluk ulamolari bu to'g'risida gaplashishadi, ya'ni bu to'g'risida ular bahs qilishadi. Ya'ni biz o'tgan darsda ishora qildik-ku, amallar o'zi niyat bilan bo'ladi deganda ikki xil niyat bor berdi. Birinchisi haligi ajr tavhid masalasiga tegishlik niyat, ikkinchisi fiqhi niyat. Uni misolini keltirdik-ku biz. Mana bir odam yo'lda ketayotibdi, bir daryoga tushib ketdi. Junubdi, g'usul qilganga o'tadimi yo'qmi? O'tmaydi dedik, chunki niyati yo'q edi. Bu nima? Fiqhi bahs bu. Ammo haligi biz yuqorida aytgan misollar, uxlashingni ham agar niyat qilsang ajrga o'tadi u, ovqat yeyishing ham niyat qilsang ajrga o'tadi u degan gaplar, bu mana siyar va suluk ulamolari bahs qiladigan o'rinda deyapti. Ya'ni siyar va suluk ulamolari degani raqoiq zuhd ulamolari va shunaqangi haligi qalb masalasini bahsi bu hisoblanadi deyapti. Tavhid ulamolarini ishi bu. Ikkinchi turdagi niyat ana u ibodatlarni ba'zini ajratish uchun bo'lgan niyat deyapti. Buni fuqaholar bu haqida gaplashishadi.
وهذا من الأحاديث الجوامع التي يجب الاعتناء بها وتفهمها. Bu ana şunaqa cami hadislerden. Yani ko'p ma'noni tushiga oladigan hadislardan. Bunga e'tibor qilish vojib, uni tushunish vojib bo'ladi. Fal kitabatul qalila la tu'tihi haqqahu. Ozgina kitobat uni haqqini bermaydi. Ya'ni mana bu yerda bir varaqlik sharh u hadisni haqqini to'liq ifoda qila olmaydi. Inson o'zi uni ijtihod qilish kerak endi. Ilm biz uchun shunaqa ziyoda bo'ladi. Sizdan kitob o'qiganingizda shu uslubni qo'llash kerak inson. Bir odam kelib mana hozir sizga bitta foyda olib berdi mana hadisdan. Shunga cheklanib qolmaydi odam. İzleydi yani bu adam şunu misal qilib ketdi xolos bu foydani. İzleydi yani xuddi shunga misollar keltirasiz masalan yuqoridagi innamal amal bin niyat hadisiga ham fiqhi ham yuqoridagi suluk bobidan misollar keltiring o'zingizga o'zingiz. Qani yana shuni nimalar misol qilsa bo'ladi? Fiqhi jihatdan agar niyat bo'lmasa amal amal hisoblanmasligiga yoki suluk jihatdan ham niyatga qarab odat ibodatga aylanishiga hammasiga inson shuni o'zi misollar keltirish kerak. وقد افتتح به الإمام البخاري رحمه الله تعالى صحيحه لدخوله في كل مسألة من مسائل العلم وكل باب من أبوابه. إمام بخاري رحمه الله أذن صحيحنا شو حديث بلان باشلاجان إنما الأعمال بالنيات حديث بلان چونكي هر قندي علم مسألة سيكي كرغان لغي اوچون ديب هر بر علم بابدان بر بابكي تيكشلي بغان اوچون قويا إمام بخاري أذن صحيحنا شو حديث بلان باشلاجان ده بر إشارة خيغان كي mana bu kitobda kelayotgan hamma amallar niyat bilan bo'ladi degan ma'noga ishora qilgan. Innamal amal bin niyat degan hadis keltirishda shu ma'noga ishora bo'lgan. Biz yuqorida o'tgan darsda Zodul Ma'odda aytdik-ku, inson qanchalik o'zidan kam qo'shsa, shunchalik to'g'riligi ko'payadi va foydasi ko'p bo'ladi dedik. Sahih Buxoriyni qarasangiz, kitob boshidan oxirigacha boshidan oxirigacha deyarli Imom Buxoriyda so'zi yo'q. Illo izoh uchun keltirgan ba'zi gaplari bor. Kitob boshidan oxirigacha oyat hadis. Hatto masalan bobga bir mavzu qo'yish kerak-ku. Masalan falon mavzu deb, aniki birinchi muqaddima. Ana shu bobga qo'yayotgan muqaddimalari, mavzulari ham tekshirsangiz, boshqa sunanlarda kelgan hadis bo'lib chiqadi. Uni Buxoriy o'zini shartiga to'g'ri kelmagani uchun hadis qilib keltirmaydida, shuni bobga bir tarjima qilib keltiradi. Boshidagiga bir qator muqaddima qilib keltiradi. Shu mana u kishini kitobini o'zgacha qilgan narsa. Imom Muslimda yo'q bu narsa. Imom Muslimda u kishini boblarini o'zlari qo'ymagan. U kishidan keyin kelgan ulamolar qo'yib chiqqan uni. Imom Navaviy, shunga o'xshagan ulamolar qo'yib chiqqan. U kishi o'zlari unaqa boblar qo'ymaganlar. Ma yuqad min al-hadis hadisdan olinadigan foydalar. Birinchisi, amallar doirasi niyatga bog'liqligi. Sahihligi, fasodi ham shunga bog'liq niyatga. Kamoloti va noqisligi ham shunga bog'liq niyatga. Va u amalingiz to'at ma'siyat bo'lishi ham shunga bog'liq niyatga. Fa man qasada bi amalihi riya athim. Kim amalida riyoni qasd qilsa gunohkor bo'ladi. Masalan, munofiqlarda ham Alloh taolo Qur'onda namozga turadi dedi-ku. Yura unan nas, lekin riyo bilan turadi. Namoz o'qiyapti, lekin gunohkor bo'lib namoz o'qiyapti. Yoki vayl tiladi Alloh o'sha namozxonlarga. Vaylul lil musallin dedi mana. Vaylul lil musallin, namoz o'quvchilarning holiga voy bo'lsin. Allazina hum yuraun dekin. Riyokor namozxonlar. Demak, kerak bo'lsa amal bilan inson shariatdagi amal bilan, har bu gunoh amal emas haqiqiy. Shariatdagi amal niyati to'g'ri bo'lmaganligi bilan gunohga ham kirib ketyapti. Va man qasada bil jihadi masalan la kalimatillahi ta'ala faqat kamula sababu. Masalan bir odam jihad qilyapti. Jihaddan maqsadi Allohning kalimasini oliy qilish. Faqat shuni maqsadi. Ana bu odamning savobi eng komil bo'ladi deyapti. Endi va man qasada zalika wal ghanimata ma'ahu naqsa sababu. Kim shu yuqoridagi Allohning kalimasini oliy qilishni qasd qilyapti-da, lekin shunga qo'shimcha ravishda g'animatni ham qasd qilyapti. O'g'i dunyoda ozroq g'animat ham olmoqchi. Mana kofirlarga hujum qilsak, zo'r g'animat olamiz-da deb qiziqyapti. Bu odam savobi noqis bo'ladi deb. Haqiqiy niyat turgan bo'lsa ham garchi, chunki aralashdi unga, baribir niyatiga dunyo aralashdi.
Shuning uchun ham uning savobi noqis bo'ladi. Bu hali u niyatiga aralashishi nari tursin. Insonga mana amaliga Alloh dunyoda beradi-ku natija. Shu dunyoda bergan natijasiga qarab ham hattoki oxiratda amal nimasi ajri kamayadi. Masalan, siz ilm tarqatasiz yoki jihod berasiz, jihod qilasiz yoki sadaqa qilasiz. Shundan keyin sizga shuni ortidan dunyoyingizda haligi nimalar keladi. Dunyoyingizda sharaf, dunyoyingizda sizga shuni ortidan bir obro' keladi. Shuni ortidan dunyo sizga ochilib ketadi, sochilib ketadi. Albatta qisman oxiratingizda nimadir kamayotgan evaziga bo'ladi o'sha. Shuning uchun odamlar o'zicha hozirgi kundagi qiyshiq fikri bor-da, masalan taqqoslaydi-ku olimlarni. Mana shayxga qara deydi, u shunaqa da'vat qildi, u o'lib ketdi, yo'qolib ketdi, birortaga foydasi ham tegmadi, birorta uni eslagani ham yo'q hozir. Yo'qolib ketdi, tirigi ham, o'ligi ham noma'lum nima balo bo'ldi, bilmaydi hech kim. Mana shayxga qara, hamma yoqda obro', hamma yoqda dabdaba, kitobi hamma yoqda emin erkin tarqatilgan, o'qigan. Hali siz qiyomatni ko'rganingiz yo'q, hali kimni ajri qanaqaligini siz bilmaysiz. Bu dunyodagi siz taroziga qarab o'lchanmaydi, kimni ajri ko'p bo'lganligi. 1 milliard odam o'shani ilmidan foydalangani bilan, lekin oxir oqibat o'sha foydalangan odamlarni bunday taqqoslab ko'rsangiz, hozirgi kunda ya'ni o'sha 1 milliard odam kitob o'qigan odamlarni 1 milliardiga mana yerda o'sha o'yiga yo'qolib ketgan, domdaraksiz bo'lgan bitta odamni, bitta chiqqan shogirdi kifoya qiladi gohida. Odamlar shunaqa bir noto'g'ri fikrida endi. Bu hali biz amallarni xulosa qilishga vaqt kelgani yo'q hali. Uni vaqti o'sha qiyomatda ko'riladi. Kimni qani o'sha amali qancha foyda bergan. Uni niyati hal qiladi. Va o'sha oxiratda ehtimol Alloh uni zaxira qilib qo'ygan bo'ladi. Hammasini. Bironta dunyosiga nasiba bermasdan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zurriyotiga kun ko'rmay o'tib ketgan. Kun ko'rmagan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasli. Rasululloh vafot etgandan boshlangan. Fatima onamizga tazyiqlar boshlangan, u Hasan Husaynga qatl boshlandi. Undan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyotiga Umaviylar xilofati 100 yil davom etib katta zulm qilgan zurriyotiga. U qiyomatdan oldin ham Mahdi chiqishdan zamondan oldin asarlarda kelgan mana bu Sufyoniy degan odam chiqadi. Mahdi Oli Muhammaddan chiqishini bilgani uchun xuddiki hali Firavn Musa alayhissalomni Bani Isroildan chiqishini bilgandan keyin hamma Bani Isroilni zurriyotini qirishni boshlaydi-ku. Xuddi shunday o'sha Sufyoniy degan bir odam ham shunaqangi sulolalardan bo'lgan odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Ahli Baytini qirishni boshlaydi Makka Madinada. Bolalarini o'ldirib, erkaklarini o'ldirishni boshlaydi. Hammasi o'sha Mahdi chiqmasin deb. Lekin ular o'ylamagan tomonga chiqib keladi, baribir Musa alayhissalom chiqib kelgandek. Kun ko'rmaydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasli. Nimaga? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi hadis aytib qo'yibdilar. Alloh bizga Ahli Baytga dunyo naroba ko'rmadi degan. Kun yo'q dunyoda ularga. Demak, bu sharaf bo'ladi bir odam dunyoda kun ko'rmay o'tib ketsa. U Malik Yawmiddin, u din kuni podshosi bor, o'sha kunda hisob kitob qiladi. Hammasini oxiratga olib qo'ygan Alloh taolo. Mana u shuni tushuntiryaptiki, hammasi shuni nima hal qilar ekan, u odamlarning og'zidagi dabdaba emas, uni niyat hal qiladi. Hammasini shuni ko'p kamligini niyat hal qiladi deb. Va man qasada al-ghanimata wahdaha lam ya'sam walakinahu la yu'ta ajra al-mujahid. Kim masalan g'animatni qasd qilsa, o'zinigina. Faqat uni o'sha g'animatgina uni urushishiga sabab bo'lyapti. Bu odam ham gunohkor bo'lmaydi, lekin mujohid ajri berilmaydi unga. Chunki o'shani qasd qildi u. Qachon gunohkor bo'ladi? Faqat o'shani o'zinigina qasd qilsa. O'shani o'zinigina qasd qilishligi uni o'sha amaldan to'xtatib qo'ysa, ya'ni shu bo'lsa qiladi, bo'lmasa qilmaydi. Shu bo'lsa qiladi, g'animat bo'lsa, bo'lmasa qilmaydi. Ana unda endi bu odam gunohkor ham bo'ladi. Fal hadis masuqun li bayan anna kulli amali ta'atin kana fi surati aw ma'siyatin yaxtalifu bi ixtilofin niyat. Demak, hadis keltirilyaptiki, masuq, ya'ni shu uchun keltirilganki, bayon qilyapti. Har qanday to'at amal bo'lsin, suratda yoki ma'siyat amal bo'lsin, niyat
farqliligiga qarab farqli bo'ladi. Hadis uni tushuntiryapti. Ikkinchi foyda anna niyata shartun asosiyun fil amal. Niyat amaldagi asosiy shart ekan. Walakin bila ghuluwin fi istihdariha yufsidu ala al-muta'abbidi ibadatahu. Lekin niyatda uni ko'z oldiga keltirishda g'ulu qilmasdan niyat qilinadi. Chunki u g'ulu qilish ibodat qiluvchiga ibodatini buzadi. Ya'ni hali bizda noto'g'ri tushunchalarga kirib ketilgani uchun ham odamlarni masalan qarasangiz berayotgan savoli ham hali ibodatni o'zini mohiyati bo'lgan shartlarini berishdan savol qilib berishdan ko'ra niyatni savol qilib berish birinchi turadi o'zi. Bir narsani aytsangiz niyat qanaqa qiladi deb turadi. Namozda aytsangiz birinchi o'rinda berayotgan savoli uni niyat qanaqa bo'ladi deb turadi. Ro'zani aytsangiz birinchi berayotgan savoli niyat qanaqa bo'ladi deb turadi. U narsada g'ulu qilinmaydi deyapti. Uni ko'z oldiga keltirishda u shart emas buni. Siz ichingizdagi qasd o'sha niyat deyapti. O'sha niyat. Shuning uchun ham bid'at bu tildagi mana bu talaffuzlar hozirgi kunda namozdagi niyatmi? Shunga qanga niyatlar ya'ni. Xo'p, fa inna mujarrad qasd al-amal yakunu niyatan lahu. Shu amalni qasd qilganingizni o'zi unga niyat deyapti. U takalluf kerak emas, uni ko'z oldiga keltirish va haqiqat qilishdi. Istihzor degani shuni hozirlash, inson ko'z oldiga keltirib, mana men niyat qilyapman deb ko'z oldiga keltirishi yoki shuni haqiqiy qilib chiqarishligi shart emas deyapti. Uchinchisi anna niyata mahalluha al-qalb wal lafzu biha bid'a. Niyat demak uning o'rni qalbda, uni talaffuz qilish bid'at niyatdi. Illo haj. Hajda ana bu xosatan dalil kelgan Rasul sallallohu alayhi vasallam hajga yoki umraga ihrom bo'lishda labbayka hajjatan aw umratan hajga yoki umraga deb talabiy aytaman deb niyat qilganlar. Uni endi qiyoslab qolgan ibodatlarda ham niyatni chiqarib olgan bizda. Namozda ham niyat, tahoratda ham niyat, tayammumda ham niyat, g'usulda ham niyat, hamma narsada niyat. Bu gap yo'q aslida. وجوب الحذر من الرياء والسمعة والعمل لأجل الدنيا. Riyo va sum'adan hazar qilish vojib. Xo'ja ko'rsinga, odamlar eshitsinga amal qilishdan hazar qilish kerak va dunyo uchun amal qilishdan hazar qilish kerak. Madam anna shay'an min zalik yafsudul ibada. Madomki shular ibodatni buzyaptimi, undan hazar qilish kerak. وجوب الاعتناء بأعمال القلوب ومراقبتها. Qalb amallarga e'tibor qilib shuni muroqaba qilish kerak. Zohir amalga e'tibor qilgandan ham ko'proq kerak bo'lsa. Chunki shariatda ko'rganmiz-da mana zohir amalda nuqsonni Alloh kechiradi. Masalan, unutib qo'yasiz, kechiradi. Bir narsa qolib ketadi, kechiradi. Yoki namozda bir nima qolib ketadi, mana sajda savob qilasiz, to'g'ri bo'ladi. Tashqi amallarda nuqsonni Alloh kechirib qo'ygan, lekin ichki amalda emas. Ichki amaldagi nuqson kechirilmagan. Uni inson albatta to'g'ri qilish kerak. Xolis riyo sum'adan uzoq qilish kerak. Shuning uchun aytayapti, qalb amalni muroqaba qilish kerak. 6-chi foyda annal hijrata min biladi shirki ila biladil islam min afdalil ibadat idza qasada biha wajha Alloh taala. Shirk diyorlaridan islom diyoriga hijrat qilish eng afzal ibodatlardandir agar kishi shunda Allohning yuzini qasd qilsa. Ya'ni xolis qilsa. Faida zakara ibn Rajab rahimahulloh zikr qilgan bir foyda bor ekan. Aytadilarki, o'zi Allohdan boshqaga atab amal qilish bir necha qismlarga bo'linadi. Ya'ni gohida hali aytdik-ku, amali kamayadi shunchaki ajri, gohida esa muboh bo'lib qoladi, Allohdan boshqaga qilgan amali, gohida esa makruh bo'ladi, gohida harom bo'ladi, gohida kufr bo'ladi, gohida shirk bo'ladi. Allohdan boshqaga qilingan amallar. Shuni hozir qismlarini keltiradi. Taratan yakunu riya'an mahdhan la yaqsidu bihi siwa mura'ati al-makhluqin li tahsili gharadin dunyawiyyin wa hadha la yakunu yasdur la yakadu yasduru an mu'minin wa la shakka fi annahu yuhbitu al-amala wa yahbutu al-amala wa anna sahibahu yastahiqqu al-maqta min Allah wal 'uquba. Gohida ochiq riyo bo'ladi. Riya'an mahdhan deb. Ya'ni ochiq riyoligi shundayki unda mahluqlarga riyodan boshqa narsani qasd qilmagan odam. Uni shu amalga turg'izgan narsa shu o'zi. Riyo. Dunyoviy g'arazni hosil qilishgina uni maqsadi. Bu o'zi deyarli mu'mindan sodir bo'lmaydi ham deb. Mu'min odam bunchalik hali qip-qizil riyokor bo'lmaydi-da. Aralashadi to'g'ri, lekin
odatda bu munofiqdan sodir bo'ladi. Shubhasiz ana bunaqa amal amalni xabata qiladi, bunaqa riyo. Va uning sohibi Allohning g'azabiga haqli bo'ladi va uqubatga haqli bo'ladi deydi. Gohida esa amal Alloh uchun bo'ladi-da, unga riyo sherik bo'lib qoladi. Alloh uchun qiyap, lekin qo'shilib qoldi riyo. Agar shu riyo aslidan sherik bo'lsa, aytayapman, boshidan o'zi shu riyo sherik bo'lsa, sahih dalillar dalolat qilgan u botil bo'ladi amali. Asli o'zi boshlanishidan riyo aralash boshlandi. Uni amal botil bo'ladi. Endi agar amalning asli Alloh uchun bo'lsa-da, so'ngra niyatda riyo kirib qolsa unga tora alayhi niyatur riyo. So'ngra kirib qoldi. Asli o'zi ixlos bilan boshladi, keyin haligi niyat aralash riyo aralashib qoldi. Va keyin uni sohibi daf qilyapti, dafa'uhu sohibi. Ya'ni qalbiga riyo kelyapti, uni haydayapti, haydayapti. Mana bu narsa hech unga zarar bermaydi, bunda ixtilof yo'q. Tabiiy bu ya'ni. Siz xolis boshladingiz, keyin masalan kimdir maqtayapti, kimdir olqishlayapti, shundan keyin haligi qalb o'zgara boshlayapti. Shunda birdaniga odam daf qilyapti, daf qilyapti. Mutlaqo zarari yo'q narsa. Mana shu o'zi haligi qalbni jihati deyiladi. Keladi, daf qiladi, keladi, daf qiladi, shayton olib kelaveradi narsani. Hop. Endi xo'p, shunda daf qilmasdan davom etib ketsa-chi? Erib ketdi haligi endi ya'ni olqishlarga boshqaga. Bu nima bo'ladi? Istirsol mana. Shuni aytayapti. Faqad ixtalafa al-ulama wa min as-salaf fil istirsali fil riya'i at-tari. Ana shu keyinchalik amal asnosida kib qolgan riyoda davom etib ketsa istirsol degani. Daf qilmasdan, kurashmasdan ya'ni. Shu salaflar, ulamolar ana bunda ixtilof qilgan. Nima bo'ladi uning hukmi? Amal habata bo'lib ketadimi? Ya'ni boshdagi toza amali ham aw la yadurru fa'ilahu yoki fa'iliga zarar bermaydimi? Asl niyatiga ko'ra jazo mukofot olaveradimi? Ya'ni toza joyi bor edi-ku, ya'ni boshida yaxshi edi-ku bu. Shunga ko'ra bu niyatiga ko'ra olaveradimi? Ana bu ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Intaha bi tasarruf. Tugadi shu yerda deyapti qisqacha. Ya'ni buni jumboqligicha qoldirilgan bu ixtiloflik narsa. Alloh biladi uni nima bo'ladi. Masalan, endi bunga Allohning rahmati g'azabidan ustunlik e'tiboridan qarasak, Alloh kechirib yuborar degan umid chiqadi. Hozir bu yerda mana g'azabi bilan rahmati taoruz bo'lib qolyapti-da, duchor bo'lib qolyapti. Rahmatiga qarasak, avvalida sahih niyat bilan boshlandi. Lekin g'azabiga qarasak, keyinchalik riyo aralashdi. Qaysi g'olib? Alloh nima dedi? Rahmatim g'azabimdan ustun dedi. Mana bu tomonni ba'zi ulamolar olib aytadiki, rahmat tomonini olamiz. Ya'ni amalingga o'sha asl niyating sahih bo'lgani uchun baribir ajr bor. To'g'ri, to'liq emas, lekin bor dedi. Endi gohda yuqoridagi hadis keltiradi, ba'zilar aytadiki, Alloh aytdiki, kim bir amalni qilsa-da, unda boshqani shirik qilsa, yig'ishtirsin dedi-ku, ya'ni meni uni amalini ham, shirikini ham tark qilaman dedi. Kerak emas dedi. Bu hadisni olib ba'zilar aytadiki, kerak emas unaqanga yarim ta'mal Alloh taologa. Shuning uchun ikki tomonda ham dalil bor. Alloh biladi uni amali qabul bo'ladimi, bo'lmaydimi. Masalan, inson murtad bo'lsa nima bo'ladi? Ana shu bilan bu masalani ham hozir yechimi chiqishi mumkin. Bir odam mana avliyo bo'lib yurdi kerak bo'lsa, qanday amallar qildi? Iblisga o'xshab, lekin murtad bo'ldi oxiri. Shunda avvalgi sahih amali unga foyda bermaydi-ku. Hamma amal botil bo'lib ketadi. Bu odam xuddi shunday bo'ladi desa, haqiqatan ham bu quvvatli gap bo'ladi. Chunki haligi hadis ham shunga dalil. Al-amalu al-ibratu bil khawatim. Ibrat xotimaga qaralgan. Boshida nima qilganing emas. Boshida hamma ham yaxshi bo'lishi mumkin. Husn xotima o'sha haqiqatan ham muhim. Ana bu ham bir tasdiqiki, haqiqatan ham uni amali tagidan endi yana botil bo'ladi deganlarda so'zi quvvatli ekanligiga dalil bo'ladi. Amali demak nima? Tagidan botil bo'lib ketadi. Agarchi avvalda sahih bo'lgan bo'lsa ham. Riyo aralashgandan keyin. Bunga dalillar ko'p, sanasak haligi sahobalardan masalan ba'zilari jihod qildi, jihod qildi, keyin yaralangandan keyin chidolmay o'ldirib qo'ydi o'zini. Jahannamda dedi-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Nimaga avvalgi amal unga foyda bermadi? Ana bu ham dalil o'sha xotimaga qarab bo'lishiga. Xuddi shunday Rasulullohning haligi xizmatkori bo'lib yurgan bir g'ulom. U ham umrini oxirida bir choponni g'animat qilardan o'g'irlab oldi. Rasulullohning xizmat qilgani ham endi foyda bermadi-ku unga ham. Jahannamda yonyapti choponi bilan dedilar.
Chunki shunday desak ham o'zi insonga bir haligi sergaklik bo'ladiki, e'tibor qilib turadi odam amalini shu xotimasini yaxshi qilib tugatib olishligiga. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz ekan inshaalloh. Shu hadisni ham o'qib qo'ysak bo'lar ekan, qisqa hadis ekan. Al hadis usani, ikkinchi hadis. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Abu Hurayradan keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. الله birlaringning namozini qabul qilmaydi agar tahoratni buzsa to tahorat qilmaguncha. Xo'p, demak hadis mana Imom Buxoriy, Imom Muslimda ham kelgan, Alloh alam. Bu hadis sihatida biz aytdik, gapirib o'tirilmaydi. Faqat Buxoriy Muslimdagi hadislar buyurdi. Hadisi Qoribul hadis, birinchi mufrodatlar sharhlanadi. Ya'ni lug'atlar hadisda la yaqbalulloh deyapti. Nafi sig'ida keltiryapti. Nafi sig'a, ya'ni uni inkor sig'asida keltiryapti. Alloh qabul qilmaydi deb. Bu inkor sig'asi nahi, ya'ni qaytariq sig'asidan kuchliroq. Buni sodda qilib aytsak, masalan, bir odamga qilma desangiz, bu qaytariq bo'ladi, to'g'rimi? Endi qilmaydi bu desangiz, bu nafi, ya'ni inkor bo'ladi. Qaysi kuchliroq? Aytayaptiki, qilmaydi bu degani kuchliroq. Chunki qilma desangiz, bitta odam o'zi qilmoqchi ekan degan bir gap bor-da uni tagida. Qilmoqchi ekan, unday qilma deb aytasiz haliginga borib, masalan. Demak, bu odam qilishi mumkin, qilaman deb turibdi ham. Shunda unga qilma deysiz. Lekin bir odamga bir ishni, yo'q, bunaqa odam bunaqa ishni qilmaydi o'zi desangiz, bu nafi nimani bildiradi? Bu o'zi qaytarib o'tirishga ham hojati yo'q, qilmaydi shundoq ham bu odam bu ishni. Shuni tushuntiryapti. Demak, shariatda o'zi har qanday narsalarda mana qilmaydi degani kuchliroq bo'ladi qilma degandan ko'ra. Nafi, ya'ni kuchliroq bo'ladi nahiydan ko'ra degani shu. Hozir Alloh mana qabul qilmaydi deganda qaysini nazarda tutyapti? Nafi sig'asini. Masalan, tahoratsiz namoz o'qimanglar demayapti-da. Alloh qabul qilmaydi degani o'zi u yo'q narsa o'zi degani. O'qimanglar deb o'tirishga hojat yo'q. O'zi mutlaqo u bekor gap o'zi. Tahoratsiz namoz o'qish Alloh shunda ham qabul qilmaydi uni degan nafi bor bunda. Chunki nafi, ya'ni inkorda ichida qaytariq ham o'zi ichiga kirib ketadi uni. Va bir narsani haqiqatini inkoriga ziyoda ravishda unga ichiga qaytariq ham kirib ketadi deyapti. Ziyadatan nafi haqiqati shay. Bu narsa haqiqatini, ya'ni o'zini uni inkor qilishga qo'shimcha ravishda uni qaytarish ham kirib ketadi. Xo'p, aytayaptiki hadisda ida ahdasa dedi. Agar hadas qilsa, ya'ni tahoratni buzsa. Hasala minhul hadas. Hadas degani aslida paydo bo'lgan narsa degani. Tahoratni buzadigan narsalarga ham hadas deb ishlatiladi, chunki insonda paydo bo'lgan bir najosat degani. Shuning uchun tahoratni buzadigan narsani ham nima deydi? Hadas deb ishlatiladi. Wa huwa al-kharij min ahadis sabilayn. Hadas nima? Tahoratni buzadigan narsa nima desa, ikki avratni biridan chiqqan narsalar tahoratni buzadi. Yoki undan boshqa navoqizul vuzu, tahoratni buzadigan amallar bor. Endi mana bu yerda aslida shu hadisda hozir zohiridan chiqadiki, asli tahoratni buzadigan narsa shu ikkita yo'ldan chiqadigan narsa. Asli tahoratni buzadigan narsa shu. Qolgan narsalar shunga bir qo'shimcha yoki alomat yoki shunga sabab bo'ladi, shuning uchun tahoratni buzadi deyiladi. Masalan, uyqu tahoratni buzadimi yo'qmi? Buzadi. Uyqu asli tahoratni buzmaydi. Tahoratni buzadigan narsaga sabab bo'ladi. Bu nima? Mana ikkita yo'ldan chiqadigan narsa. Oldi yoki orqa avratdan chiqadigan narsalar. Yil chiqishligimi, najosat chiqishligimi, uyqu shunga sabab bo'ladi. Shuning uchun uyqu tahoratni buzadi. Asli o'zi uyqu tahoratni buzmaydi. Asli tahoratni buzadigan narsa shu ikki narsa xolos. Shunga endi davom ettiraverasiz. Masalan, Shofiy mazhabida ayol kishini ushlash tahoratni buzadi. Nimaga? Qayerdan najosat chiqyapti odamni? Shu narsadan najosat chiqqani yo'q. Lekin unda o'sha xuddiki uyqudagi illat bor. U uyquda nimadir chiqib ketishi mumkin-ku, katta xatar bor. Xuddi shunday ayol kishini ham shahvat bilan ushlagandan keyin nimadir chiqadi odatda deydi. Erkakdan ham, ayoldan ham. Shundan keyin o'sha tahorati buziladi deydi.
Ha, bu dem kurup durup ki demek asli taharatı ayolda üçleş buz mu yaptı? Şunu ortadan kip çıkartken nerse buz yaptı. Ve hakaza, ve hakaza. Ana çünkü devam ettir orası. Asli hadas iki de sabiyleğinden çıkan nerse halas. Şimdi ana bugün dair Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan sonra lingen mel hadas diyen. Bana şu hadis rivayet kıyan ravidu'dan sonra lingen. Demek o hadas diyen de taharatı buz yediğen nerse asli uzun demek diyen. Abu Hurayra radıyallahu anhu etkiler ki Fusa un avdurat diyen. Fusa, abu durat degani yil chiqishligi ikkalasi ham. Ovozsiz yoki ovozli bo'lib yil chiqishligini Fusa un avdurat deydi. Shu tahoratni buzadigan narsa degan. Bunda ham ko'rib turibsizki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu hozir tahoratni buzishlikni nimaga nisbatini beryapti? Aynan shu narsaga. Ya'ni yuqoridagi yo'llardan chiqayotgan narsa asl tahoratni shu buzadi, deyapti. Shundan endi biz foyda olamiz yana. Foyda ketidan foyda chiqaveradi. Qon tahoratni buzadimi yo'qmi endi? Ana Hanafi mazhabida buzadi yoki Shofiy mazhabida buzmaydi. Asl to'g'risida buzmaydi haqiqatan ham. Nimaga tahoratni buzmaydi desa, chunki siz kelishib oldingiz-ku biz aslida. Tahoratni asl nima buzadi? Ikkita yo'ldan chiqqan narsa buzadi. Shuning uchun qon agar shu ikkita yo'lda birdan chiqsa tahoratni buzadi deymiz. Lekin boshqa joydan chiqdi buzmaydi, chunki o'zi unga mutlaqo yaqin ham yo'lamayapti-da. Endi Hanafiylar kelib aytadiki, istihoza qoni tahoratni buzadi-ku, hayz qoni g'uslni buzadi-ku. Degan narsalarni keltirishadi, chunki u sabiylayndan chiqyapti u. O'sha hadas o'rnidan. Sabiylayn ya'ni ikkita shu avratdan. Ammo badandan chiqayotgan narsa unga yaqin yo'lagani yo'q-ku, nimaga tahorat buzadi u? Keyin bunga qo'shimcha ravishda dalillar ham biz tomonidan keyin Ibn Umar radhiyallohu anhu yuzidan bir husn buzardi, siqdi, qon chiqib ketdi, tahorat qilmasdan namoz o'qirdi. Sahih hadisda keldi, mazalad nas yusalluna fi jirohihim. Sahobalar qadimdan urushlarda jarohatdan qon oqib namoz o'qiverardi. Bu dalillar ham biz tomonga keldi endi mana. Quvvatlari yuqoridagi ma'noni. Mana shu uchun ham mana bu yerda hadis asli o'zi ishora qilyaptiki, asli hadas nima? Ikkita yo'ldan chiqadigan narsa bo'ladi, ya'ni. Va fil hadasi va fil asli al hadas al iza. Asli o'zi hadas degani aziyat degani. Haqiqatan shu lug'aviy ma'noga ham shar'iy ma'noni bog'liligi ko'rinyapti-da endi mana. Chunki haqiqatan ham aziyatda ikkita yo'ldan chiqayotgan narsalar. U siydikmi, katta hojatmi, yilmi aziyatda. Shuning uchun ham uni hadas deb nomlanyapti. Al hadas wasfun hukmi. Hadas bu hukmiy sifat bu. Ya'ni haqiqiy sifat emas. Ana bu bizga yana hozir katta foyda beradi bu gap. Masalan, Hanafiy mazhabida mahsini yechsa tahorat buzilib qoladi deydi. Qanaqa mahsni yechsa tahorat buzilib qoladi desangiz aytadiki, yoki haligi gaplar ham bunga qo'shimcha ravishda mahsi yirtilib ketsa ham endi tahorat buzilib qoladi, yoki mahsi tovondan ko'tarilib ketsa ham tovon chiqib ketib qolsa mahsidan tahorat buzilib qoladi. Nimaga tahorat buziladi bu narsalarga desangiz, chunki mahsi kiyganingizda haligi mahsi sizni oyog'ingizga hadas kelishini man qilib turganda deydi. Oyoqni yuvmadingiz-ku. Mahsi uni yopib turganda deydi. Oyog'ingiz chiqib ketsa, yirtilib ketsa shunga kirib ketib qoladi deydi. Xuddiki izolyatsiya qilib turganda haligi mahsi sizni oyog'ingizni. Nimadan izolyatsiya qilib turganda? Qani o'zi bu yerda najosat? Ana shu narsa yuqoridagi mana aytilgan gap shunga foyda beradiki, bu hadas hissiy najosat emas, bu hukmiy najosat bu. Hech narsa yopishmaydi kelib yerga oyog'ingizga endi. Tahoratni buzilishi bu hissiy narsa, hukmiy narsa xolos, u haqiqiy bir najosat emas bu. Hech qachon najos bo'lib qolmaydi. Biz uni o'rinda aytdik-ku, agar mahsini yechsa tahorat buzilib ketsa, sochingizni olsangiz nimaga boshingizni mahsi buzilib ketmaydi? Mana tahorat qildingizda sochingizni oldingiz. Tahoratingiz buziladimi? Yo'q. Xuddi shuku mahsini olib tashlagandek gapku sochni olib tashlashlik ham. Nimaga tahorat buzilmaydi, unda bunda buziladi? Bu gaplar hammasi shuning uchun aqlan olib qaraganda ham aslida noto'g'riligi kelib chiqadi. Shuning uchun hadisni qayta agar cheklanilsa, hadisga yangilik kirgizmasa, o'zi shu narsalarga hojat qolmaydi. Demak, mana bu gapni tushundik. Hukmiy bir sifat degani. Ya'ni u hissiy narsa emas bu. Muqaddar narsa bu, ya'ni bir faraziy narsa bu. Tahoratsizlik muqaddarun qiyamuhu bil a'zo, shu a'zolarda uni qoimligini bir faraz qilinadi. Xolos, u hissiy najosat emas u. Ana shundan yana kelib chiqqan. Masalan, Abu Yusuf rahimahulloh, imom Abu Hanifa rahimahulloh shogirdi,
O kişi katta imam. Şu kişi etkenler ki moy müstemmel necas digen. İhtimal kayıtken dururlar bu gafeden o kişi moy müstemmel digeni taharat kıyganızda çüşe digen suylar var ki tam adımadan. Ana şu necas digen. Şimdi bu da haraj bu. Kimizge tam kitse necas buluş gerek bu. Gelinlerge tam kitse taharat çıkarsa yüzüden kuluzdan su tam adı. Hem yok necas bu kitse gerek. Taharat kıyandan ki tam edigen suylar necas digen. Şimdi bu amal kılış mümkünmez derecede bol koyadı insan. Çünkü saç kokuysayız hem havada uçup yürüp saç artınsayız hem. Saç kan bir mertteki yarış gerek. Ot varış gerek. İki yuş gerek onu. Her artın genizde bir tane saç gerek. Çünkü necas. Saç kan necas bu. Hangi gap bu? Kayadan kim çıktı bu gap? Bu gap yukarıdaki farazi narsan hissi narsan aylantır borçtan kim çıkan. Yani siz de demek taharat kıyanızda a'zolaringizga hadas yopishib turgandi-yu, ya'ni tahoratsizlik. Shuni yuvganingizda u suv shuni olib tushyapti, u najas bo'lib tushyapti degan. Keyin bu gapni gapirilgandan keyin endi hali yuqorida aytganimizdek amal qilib bo'lmas darajaga borib qolindi-yu. Unga javob berib aytganki, u kishi birinchi yuvish najas bo'ladi, ikkinchi, uchinchisi toza bo'lib ketadi keyin degan. Yengillatgan keyin mana. Endi bunga e'tiroz keladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir marta yuvib ham tahorat qilish mumkin dedilar, unda nima bo'ladi? Doğru mu? Tahoratni bir martadan yuvish mumkin-ku. U nima bo'ladi endi? Ana bu narsa baribir bu gapni bekorligini keltirib chiqaradi. Demak, aytdikki, bu o'zi o'sha haligi hissiy narsani, muqaddar narsani, haqiqiy narsa deb faraz qo'yishlikdan kelib chiqdi bu gap. Xo'p, demak, bu a'zolarda qoimligi muqaddar bir narsa, uni bo'lishligi ibodat sahihligidan man qiladi xolos, deyapti. Ya'ni hadas bo'lishligi bu najas emas, bu ibodat man qiladigan narsa xolos bu. Min sihhatil ibadatil mashruti laha at-tahara. Bu ibodatga tahorat shart qilingan bir ibodat xolos bu. Al-ma'nal ijmali ash-shari'ul hakim arshada man arada as-salat alla yadkhula fiha illa ala halatin hasanatin wa hay'atin jamilatin. Hakim shariat namozni istagan kishilarga yo'llanma berdiki, shu namozga kirmasin illa chiroyli hay'atda, chiroyli ko'rinishda kirsin dedi. Ya'ni pokiza bo'lib kirsin. Shuning uchun tahorat shart qilindi. لأنها الصلة الوثيقة بين الرب وعبده. Çünkü namaz bende bilen Rab o'rtasidagi bir ishonchli bir aloqa, mustahkam bir aloqa. Shu bir pokiza uslubda bo'lsin deyildi. Va hiya tariqatu ila munajatihi. Bu Allohga munojat qilish yo'li bu. Shuning uchun ham unga tahoratga buyurdi. Hada amrohu bil wudu'i va tahorati fiha. Shuning uchun unda tahorat va poklikka buyurdi. Ya'ni vuzu aslida xos bir amalda, tahorat esa bir umumogandagi poklik degani. Va akhbarahu annaha mardudatun ghayru maqbulatin bi ghayri zalik. Shariat xabar qildiki, shu tahoratsiz amal, namoz qabul bo'lmaydi dedi. Va xodi min al hadis, hadisdan olinadigan foydalar. Anna salatal muhdasi la tuqbal hatta yatatahhara min al hadasayn al akbar wal asghar. Muhdasning namozi qabul bo'lmaydi. Muhdas degani betahorat. Muhdis. Muhdis. Muhdas emas, muhdis. Ya'ni betahoratning namozi qabul bo'lmaydi to tahorat qilmaguncha. Bu ikkita tahorat ham nazarda tutilyapti. Katta tahorat ham, kichkina tahorat ham. Ya'ni g'usul ham va oddiy tahorat ham. Ikkinchisi annal hadasa naqizun lil wudu'i va mubtilun lis salati in kana fi. Tabii tahoratlik bu tahoratni buzadi, namozni botil qiladi agar namozni ichida bo'lib qolsa. Uchinchisi al-murod bi adamil qabuli huna hadisda hozir namoz qabul bo'lmaydi degandan maqsad sahih bo'lmaydi degani va u adami ijzaiha o'tmaydi degani. Joiz bo'lmaydi. To'rtinchisi al-hadis yadullu ala anna tahorata shartun li sihhati as-salat. Hadis tahorat namozga shart ekanligiga dalolat qilyapti. والله أعلم شيء تختيمس